ustoz xodimlarimizni bizga sodiqligini qanday tekshirishimiz mumkin xodimlarni sodiqligini endi odatda tabiiy emas sun'iy bir ravishda tekshirish mumkin ikkita yo'li bor birinchidan har bir xodimga pul berib kattaroq pul berib yoki bo'lmasa undan kattaroq bir pul olib sinash mumkin agar katta pul berganda xodimlar omonatga xiyonat qilsa aytilgan va'dalarni bajarmasa Uh, bilibol mumkin yoki bo'lmasa qanaqadir miqdorda pulni olib turganingizda ham xodimingizdan u уже agar uni asl yuzini ko'rsatishni boshlaydi agar sizga sodiq bo'lmaydigan bo'lsa uh, har xil gaplarni haqoratlarni qilishni boshlaydi o'shandan ham bilib olasiz ikkinchi eng yaxshi usuli sun'iy kompaniyani bankrotlikka ke olib kelish yo'li bilan ham uh, sodiqlikni tekshirib olsa bo'ladi agar siz e'lon qilsangizki bugungi kundan kompaniyamiz oylik berolmaydi biz bankrot bo'lyapmiz lekin aniq chora tadbirlarimiz bor chiqib ketishimiz mumkin agar kim biz bilan qoladigan bo'lsa ularga maksimal kelajakda o'sha yordam berishga harakat qilamiz lekin oyliklar hammasi kamaytirishga sabab bo'ladi degan bir narsani aytilganda aynan sodiq xodimlar kompaniyada qoladi aynan sodiq bo'lmaganlar faqat pul uchun ishlayotgan xodimlar ketishni boshlaydi bu endi sun'iy ravishda qilish ham mumkin lekin haqiqatda shunaqa holatga tushganda ham aynan sodiqlar qoladi qolganlar bo'shashi mumkin ketib qolishi mumkin